Diqqat aholiga ogohlantirish. Ertaga 19-iyul kuni O'zbekiston bo'yicha jazirama bo'lishi ma'lum qilindi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zgidromet ertaga 19-iyul kuni kutiladigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Unga ko'ra Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, harorat kunduzi 35-37 daraja issiq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo harorati 33-38 daraja issiq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo harorati 33-38 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo harorati 32-37 daraja issiq bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida havo harorati kunduzi 23-28 daraja issiq bo'ladi.